Taqdir va azal degan ibora bejiz aytilmagan, ammo duo bilan inson taqdiri yaxshi tomonga o'zgarsa, shayton vasvasasi tufayli yomonlikka ham yo'g'rilishi mumkin. Sirdaryoda jinoyat sodir etib, yashirinib yurgan shaxslar o'zlari qora chiziq tortgan taqdir hukmidan qochib keta olmadi. Ular Navoiyda qo'lga olindi. 2021-yilning 30-aprel kuni Sirdaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan firibgarlik jinoyati sodir etganlikda gumonlangan shaxslarni qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llash to'g'risida topshiriq beriladi. Ammo 1997 va 1998-yilda Sirdaryo viloyatining Guliston shahrida tug'ilgan fuqarolar jazodan qutulish uchun yashirinib yurishadi. Biroq buzoqning yugurgani somonxonagacha deganlaridek, ular hech qayoqqa qochib qutula olmadi. Sirdaryo va Navoiy viloyatlari ichki ishlar boshqarmalari xodimlarining hamkorlikdagi tezkor rejasi asosida firibgarlikda gumonlanayotgan shaxslar Navoiy viloyatining Karmana tumanida qo'lga olindi. Samarqand Buxoro yo'nalishidan harakatlanib keladigan Nexia 3 avtomashinasi berilgan xabarnomaga asosan to'xtatilganda ushbu avtomashina salonida 2 nafar qidiruvdagi shaxs borligi aniqlanib, ushbu fuqarolar zudlik bilan hamkorlikda qo'lga olindi. Birlamchi ma'lumotlarga ko'ra, gumonlanuvchilar avtomashina olib beraman deya ko'pchilikni aldab pul olishgan. Firibgarligi fosh etilgach, sichqonning ini 1000 tanga bo'lgan yigitlar ayni paytda ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olingan. Ularning qilmishi yuzasidan dastlabki tergov surishtiruv ishlari boshlandi. Xolbir Safar va Kamoliddin Toshev, Navoiy yoshlari.